Sizni sohangizda bironta qiziq voqealar bo'lganmi, aytib berish mumkin bo'lgan? Mani sohamdami? Albatta, ko'p bo'lgan, unaqa voqealar ko'p bo'lgan. Ayniqsa, er xotinlarni o'rtasidagi voqeani aytib bersam bo'ladimi? Bo'ladi, bir donasi. Bir donasini, eng qizig'i, eng esida qolganini aytib beraman. Hammaga ma'lum, man shifokorman, Dilnoza Aliyevaman. Hujayra yaratganman ginekologiyada. Birinchi qilgan ishim ginekologiyada. Hamma toraytiraman deb keladida. Har doim aytaman, erkak kishiga tor emas, tozasi kerak, baraka topkurlar deyman. Endi eshitinglar, voqea, tez aytib berishim kerakku. Keldi, вагинальный muolajani oldi, ginekologiyada вагинальный muolajani olib turib ketdi. Qilganidan keyin keldida, o'zi kelmadi, eri bilan keldi. Eri kirib keldida, birinchi ayoli kirib keldi. Ayoli kirib kelib aytadiki, mani erim umuman qoniqmadi, tor bo'lmabdi, dedi. Ha, yo'q, dedim, eringni olib kirchi, bitta ko'ray, dedim. Bir mahal eri kirib kelyapti. Endi tasavvur qilyapsizlarmi, 96 kiloli narsa tor bo'lmadi deyaptida, tor bo'lmadi deyapti. O'zi yog'i o'zidan tor bo'lib ketgan, tor bo'lmadi deyapti. Mayli, dedim. Eri kirib kelyapti. Er 50 kilo, er 50 kilo kirib kelyaptida, man shifokorman, manda urologiyam yo'lga qo'yilgani uchun eriga, ayolingni oldida dedim, hozir, dedim, yechinasan, man ko'raman, dedim. Yechingandan keyin qizlar emas nuqsonlanadigan, erkaklarni o'zini jinsiy a'zosini razmerini ham har doim учитывать qilish shartda. 96 kilo bilan sal ruchkadan semizroq a'zo. Aytdimki, manga qarang, dedim, yo'qolib qolmadingizu, dedim, yo'qolib qolmaganingizga xursand bo'ling, dedim. Конечно, qoniqilmaydi, dedim, siz ham bundan qoniqmaysiz, bu ham qoniqmaydi, dedim. Birinchi vaznni tushirish kerak, dedim. Shu bilan mana shu eng qiziq voqea shu bo'ldi. Keyin, ha, opa, to'g'ri aytyapsiz, dedi. Тем более Peyronie bo'lib yotibdi, qiyshiq. Hozir endi erkak kishini bu yerda olib kelib olib hech kim ko'rmaydi, просто erkak kishini ko'radiganlar erkak vrachlarimiz bor. Qisqasi, mana shu holat bo'lgan, eng qizig'i shu bo'lgan. Keyin u qizimizni ozdirganmiz, hozir 73 kiloga tushgan, hamma hammadan qoniqib yashayapti. Ularda уже to'rtta bola bilan keluvdi, beshta bola bo'ldi, xudoga shukur. Shu eng qiziq voqeamiz shunda bo'lgan.